Sizlar bilan yana Ravshanbek Xoniyoz. Mablag'larimizni boshqarishni o'rganamiz. Birgalikda o'z ajoyib kelajagimizni barpo etishni davom etamiz. Bugungi mashq hayotimizning eng muhim doiralaridan bo'lgan mavzu mablag'larga bag'ishlangan. Bu mashqni o'tishdan maqsad o'z mablag'lari harakatini kuzata olish, ochiq ko'ra olish va hozirgi damda qayerda ekanligingizni aniqlash. O'z pul mablag'laringizni qanchalik samarali va to'g'ri boshqarmoqdasiz. Bugungi treningni o'tganingizdan so'ng siz aniq ravishda qancha pullarni ishlab topganingiz va sarf qilganingizni ko'ra olasiz. Masalan, o'tayotgan yil yoki boshqa o'zingiz uchun aniqlashni istagan davr davomidagi mablag'laringizni, siz qancha qo'shimcha daromad manbalarini yarata olganingiz, o'tayotgan yil mobaynida qancha mablag' yig'a olganingizni ko'rasiz. O'z pullaringiz harakatini chetdan kuzatganingizdan so'ng siz kelajakda o'zingizni keraksiz, o'ylamay qilinadigan sarf xarajatlardan ehtiyot qila olasiz. Xavfsizlik yostig'ini, qo'shimcha daromad manbalarini yarata olasiz. Shuning uchun bugungi mashq bebahodir. O'zingiz uchun aniqlash kerak bo'lgan davr davomida moliyaviy farovonligingiz uchun nimalar qilganingizni o'z oldingizda ro'y-rost tan oling. Agar ko'proq mablag' sarf qilib qo'ygan bo'lsangiz u, lekin sizga mablag'laringizni tejab, orzuingizga oldinroq yetishish imkoniyatini boy berib qo'yganingizdek tuyuladigan bo'lsa, xafa bo'lmang. Bugungi analizni amalga oshirib, siz kelajakdagi moliyaviy erkinligingiz uchun mustahkam asos yaratmoqdasiz. Endilikda siz qayerga maksimal kurs sarf qilishingiz lozimligini, qayerga esa sarflarni kamaytirish kerakligini aniq bilasiz. Shuning uchun zudlik bilan bugungi analizni amalga oshirishga kirishing. Mana shu video ostidagi ish daftarini bugunning o'zidayoq yuklab oling. Uni printerdan chiqaring va to'ldiring. Keyingi videolarda siz o'z samarali va ulkan kelajagingizni yaratish uchun mendan yanada jiddiyroq metodikalar va uskunalarni olasiz. Shuning uchun o'z hayotingizni ertaga qoldirishning keragi yo'q. Vazifalarni bajarishni bugunning o'zida boshlang. Axir siz bilan biz bugunning o'zida kechaga qaraganda ancha yaxshiroq bo'lishga intilmoqdamiz. Moliyaviy holatingiz analizini amalga oshirish uchun mashqlar. Savollarga javob bering. Siz daromadning qanday darajasini moliyaviy tushkunlik pog'onasi deb atashingiz mumkin? Siz uchun daromadning qanday darajasi moliyaviy noqulaylikni tashkil etadi? Oylik daromadning qanday hajmi sizning moliyaviy komfortingizni aks ettiradi? Daromadning qanday darajasi siz uchun to'kin hayotni bildiradi? Daromadning qanday darajasi siz uchun moliyaviy erkinlikni bildiradi? O'tgan hayotingiz davomida siz pullar bilan qanday munosabatda bo'lgansiz? Jadvalgagi har bir kategoriyani to'ldiring. Agar shaxsiy moliyangiz hisobini olib borgan bo'lsangiz, sonlarni qo'yib chiqing. Agar yo'q bo'lsa, xotirangizdan kelib chiqib, jadvalni to'ldiring. Daromadlar va sarflar. O'tgan davr davomida siz o'zingiz oilangiz uchun nechta aktiv, qo'shimcha daromad manbalarini yaratgansiz? Qancha pullarni saqlab qola oldingiz? Siz yuklab olgan qo'llanmadagi jadvallarga qarang. Ular yordamida siz hozirda qayerda ekanligingizni aniqladingiz. Endi ekspress analiz qilaylik. Nima uchun hozir kecha moliyaviy erkinlik yoki to'kinlikka erisha olmadim savoliga javob berishga harakat qiling. Sizga nimalar yetishmayapti? Buning uchun nimalarni qilmadingiz? Sizga buning uchun qanday bilimlar yetishmayapti? Huquqni qanday 5 ta sifatlarni har kuni rivojlantirish kerak? Masalan,
oldini olib ish tutadigan dov yurak va hokazolar. 5-chisi. Pul yo'qotgan hollaringizga izoh bering. Shunday holatda o'zingizni qanday sezgansiz? Sizningcha shu yo'qotishlarning sababi nimada bo'lgan? Kelajak uchun ana shu holatlarda o'zingiz qanday xulosa va darslarni olishingiz mumkin? 6-chi. Sizning fikringizcha 2 barobar ko'proq pul ishlab topishingizga nima to'sqinlik qilgan? Masalan, keyingi oyda 2 barobar ko'proq pul ishlab topish uchun nimalarni qilish kerak? 2 barobar ko'proq pul ishlab topa boshlaganingizdan keyin o'zingizni qanday sezasiz? Vaqtingizni iloji boricha samara bilan sarf qiling. Analiz qiling. Ichki qo'rquvlaringizni yenging va katta mukofot o'zini kuttirmaydi. Barcha orzularingiz reallikka aylanadi. Orzularingizga yetishish uchun har kuni mehnat qilishingiz kerak. Har kuni charchamay, yonib mehnat qilish kerak.